Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining 5-8 may kunlaridagi haftalik dayjesti bilan tanishing. Agentlik direktori Akmal Burxanov va Respublika ishchi guruhi tomonidan Toshkent viloyatining Angren shahar, Bo'ka, Ohangaron, Yangiyo'l va Zangiota tumanlarida korrupsiya xavfi yuqori bo'lgan sohalarda o'rganishlar o'tkazildi. Unda tibbiyot muassasalarida pullik va bepul xizmatlar ko'rsatish, dori-darmonlar bilan ta'minlash, ishga qabul qilish va davlat xaridlarida korrupsiyaga imkon berayotgan omillar borligi aniqlandi. Bandlik bo'limlari tomonidan ochiq tanlovlar yetarlicha tashkil etilmagani va aholiga bo'sh ish o'rinlari haqida ma'lumotlar o'z vaqtida yetkazilmayotgani tanqid ostiga olindi. Ishchi guruh tomonidan aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish va samarali hal etish bo'yicha mutasaddi tashkilotlarga tavsiyalar berilib, zarur chora-tadbirlar belgilab olindi. Shuningdek, agentlik direktori o'rinbosari Umid Mavlyanov boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan Toshkent shahrining Chilonzor, Yunusobod, Mirzo Ulug'bek va Shayxontohur tumanlarida ham tibbiyot, bandlik, bank hamda maktabgacha va maktab ta'limi sohalarida o'rganishlar olib borildi. 4 ta normativ huquqiy hujjat loyihasi korrupsiyaga qarshi ekspertizadan o'tkazildi. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligiga Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Mustaqillik mahallasida yashovchi fuqarodan murojaat kelib tushdi. Unda bayon etilishicha, murojaatchining e-auksion savdo platformasi orqali 2022-yilda sotib olgan 2 ta yer uchastkasiga nisbatan tuman hokimligining qarzdorliklari bo'yicha qo'yilgan taqiqlar Majburiy ijro byurosining tuman bo'limi tomonidan shu vaqtga qadar bekor qilinmagan. Natijada fuqaro yer uchastkasiga bo'lgan huquq va foydalanish mumkin bo'lgan kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish bilan bog'liq harakatlarni amalga oshira olmay, qiyinchiliklarga duch kelgan. Agentlik tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi Majburiy ijro byurosi hamda kadastr agentligining soha mutaxassislari bilan birgalikda o'tkazilgan o'rganishida murojaatda qayd etilgan holatlar o'z tasdig'ini topdi. Qayd etish joiz, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 19-apreldagi iqtisodiyotda davlat ishtirokini qisqartirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan davlat mulki sifatida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan bo'sh yer uchastkalariga nisbatan tuman, shahar hokimliklarining qarzdorliklari bo'yicha taqiqlar tatbiq etilmaydi. Shuningdek, ushbu yer uchastkalari auksion savdolarida sotilganda xaridorlarga to'siqlarsiz rasmiylashtirib berilishi lozim. Yuqoridagilarga ko'ra, agentlik ko'magida qonunchilik doirasida fuqaroning yer uchastkasiga nisbatan qo'yilgan taqiqlari bekor qilindi hamda belgilangan tartibda davlat ro'yxatidan o'tkazilishi ta'minlandi. Davlat xaridlari va boshqa sohalarda o'tkazilgan o'rganishlar yuzasidan vazirlik idoralariga 3 ta taqdimnoma, Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasiga 2 ta so'rovnoma yuborildi. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi hamda Jahon bankining qishloq infratuzilmasini rivojlantirish loyihasi bo'yicha missiyasi vakillari o'rtasida ishchi uchrashuv bo'lib o'tdi va unda sohaga oid islohotlar muhokama qilindi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi Seul siyosat markazi tomonidan Janubiy Koreya, O'zbekiston, Shri-Lanka va Jazoir, Chernogoriya davlatlarining aksil korrupsiya idoralari vakillari uchun onlayn seminar tashkil etildi. Seminarda ishtirokchi mamlakatlarning korrupsiyaga qarshi faoliyat samaradorligini reyting baholash, halollik tizimini mustahkamlash bo'yicha ilg'or va namunali yondashuvlari, yutuq va tashabbuslari taqdimot qilindi. Shuningdek, har bir mamlakatning reyting baholash tizimidagi asosiy yo'nalishlari, indikator ko'rsatkichlarini tahlil qilish usullari va aniq mezonlari ko'rib chiqildi. Reyting baholash tizimlarini yanada takomillashtirish imkoniyatlari va bu borada hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yish masalalari yuzasidan o'zaro fikr almashildi. Agentlikka jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan 82 ta murojaat kelib tushdi. Agentlikning qo'l markazi 12.3 ga jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan yo'llangan 108 ta murojaatga huquqiy yo'nalish va tushuntirishlar berildi. Agar siz korrupsiyaga duch kelsangiz, agentlikning qo'l markazi 12.3 yoki yantikor.uz platformasi orqali murojaat qilishingizni so'raymiz.